Ko'rgan siz tepalar, mikrofonlar bo'ldi. Juda zo'r chiqdi o'choqlarimiz. Yangilik narsa mana bu olovni tortishini sekinlashtiradigan va mana shunday qilib qo'ysangiz, opcha ochiq turadi. Lekin kuxni mebel bo'ladi, yoqda moykamiz, yoqda gaz, mana burchakda gaz bo'ladi. Qozonimiz 80 talik qozonimiz 440 ming so'm, Surxondaryoda 30 talik qozonimiz 190 200 ming so'm. Sherobot qozonlari. Qishdimiz 500 ta mana shu ikkita o'chog'imiz, et tumbasiga 500 ta pishgan g'ish ketdi. Joyimiz torligidan kelib chiqib, xuddi mana shunday fasonda qilib o'choqlarni bitqazdik. Jilezlarimiz yarim kvadrat jilez ketgan, 180 ming so'mlik jilez. Opshi 16 kvadrat mana shu yerda kapel ketgan. Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Sizlar bilan yana men bugun Umidjon. Bugun xudo xolasa mana o'choqlarimiz bitdi. O'choqlarda sizlarga videosini ko'rsatib, qilgan ishlarimizni ham sizlarga ham ilinishda lozim deb topdik. Bugun Termiz shahri Navruz mahallasi namunali uylarda qilingan Anvar akamizning o'choqlarini sizlarga syomkasini ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Bundan oldin videoda ya'ni video davomida qanday yonishlari, qurilish jarayonlarini ham ko'rishingiz mumkin. Hozir endi bitgan holati mana ko'rib turibsiz, orqa tomonlari kafellari bilan opishi bitdi. Mana pollarini ham kafel qildik. Sizlarga birini boshdan ko'rsatib o'tib ketamiz desa mana. Ko'rib turganingizdek, tepalar, mikrofonlar bo'ldi. Juda zo'r chiqdi o'choqlarimiz. Mana o'choqlarimiz opishi bitgan holati 30 talik va 80 talik qozonga mo'ljallangan o'choqlarimiz panjarali o'choq hisoblanadi bu. Joyimiz torligidan kelib chiqib, xuddi mana shunday fasonda qilib o'choqlarni bitqazdik. Oldiga bitta grant berib, mana katta qozonimiz, mana yerda yana ozroq joy qolish uchun xuddi shu fasonda qildik. Mana bu tomonida yana kafellar terilgan, kuxni mebel bo'ladi, yoqda moykamiz, yoqda gaz, mana burchakda gaz bo'ladi. Bu tomonda kuxni mebel bo'ladi. Mana joylar qilingan, devorlari travertin qildi. Ustakalar mana patologlarni ko'rib turgansiz, patologlari ham chat qilib tunkafonlardan qilindi. Tumbasini mana dimoxot tumbasi g'isht bilan qilib ko'rib turgansiz, mana yangilik narsa mana bu olovni tortishini sekinlashtiradigan va mana shunday qilib qo'ysangiz, opcha ochiq turadi. Hozir mana shunday holatda tursa agar bu yopiq hisoblanadi. Ichkarida jilezimiz bor. Xohlagan razmeringizda qilib burib, agar olov kam tortsin desangiz, regrovka qilaverasiz. Bu yangilik narsa. Epilus yana bitta yangilik bo'lgan. Bu yerda gaz bo'lgani uchun mana yerda bitta 25lik teshik qoldirdik. Bu mana shu yerdan gazni turbasini ulaysizda ichkariga bemalol eshiklar yopilib ochilishiga xalaqit bermaydi. Mana hozir olov yonishini ham ko'rishingiz mumkin bo'lyapti. Videoda mana bir tomonda ko'rsatib o'tib ketyapmiz gaplarni isbot sifatida. Bu o'choqlarimiz panjarali o'choq hisoblanadi. Mana ko'rib turgansiz, 16lik almaturadan panjaralar qilingan, dimoxotlari mana atrofida. Tak. Unchalik ko'rmasdan qorong'i. Xullas, qozonda atrofida har doimgidek dimoxotlar aylanasiga yonish va qozon qaynashini bir tekis ta'minlaydi. Mana tagidagi eshikchalari mana ko'rib turgansiz, 2 ta 3 ta pozitsiyasi bor. Mana shunday ko'rib turgansiz mana. Masalan, olovni tig'asida tepaga xuddi mana shunaqa ochib qo'ysangiz, bemalol havo olib yonib yotishi mumkin. Bo'lgandan keyin mana shunday opshi yopib qo'yasiz, bo'lmasa mana shunday ochib qo'ysangiz, olov yonaveradi, sizga xalaqit bermaydi. Tak, onda ochib qo'ysangiz ham bo'ladi. Buni hech qanday yomon tomoni yo'q, prosta mana bu xalaqit bermaydi. Bunday qilsangiz sekinroq yonadi. Xuddi shunday pozitsiya bu. Bunisi ham xuddi shunday, mana bunisiga ham teshik qoldirganmiz. Mana shu yerdan gaz turba kelib, ham o'tinga, ham gazga mo'ljallangan o'choq. Kafellarni urdik, kafellarni mana ko'rib turibsiz. Xudo xolasa chiroyli chiqdi bu ham. Bellariga qanday lentichkalardan berdik, ugullariga anlantichkamda uvaloqlardan yopishtirdik. Qozonimiz 80 talik qozonimiz 440 ming so'm Surxondaryoda 30 talik qozonimiz 190 200 ming so'm Sherobot qozonlari. Qozoq qozoni Sherobotdan keltirdik do'stlar. Mana kafellarni ham endi qo'ldan kelgancha chiqardik. Mana stenalari, dimoxotimiz ham juda chiroyli chiqdi. Tepasi etgan jilezni turba ketgan.
Kafeler tak gıştadan başlayalımız. Gıştımız 500 tane şu iki tane çoğumuz. İlk tumbasıge 500 tane pişkan gış gitti. Gıştımızda narkı 750 sömden 200 kilogram simen gitti. Plus minus. Belki bundan sal ozroq bo'lishi mumkin. Lekin ko'p emas. 200 kilogram simen. Kafeli endi qarayın. 16 kvadrat mana shu yerda kafel ketdi. Mana shu burchakdan boshlanib mana shunaqasiga mana bu tomonlari ham kafel. Opshi 16 kvadrat mana shu yerda kafel ketgan. Ko'rib turganmisiz? Kafelarimiz 57 ming so'mdan kafelarning kvadrati bunisi 47 50 ming so'mdan kvadrati sotilyapti. Agar kim hisob kitob qilmoqchi bo'lsa, o'zingiz hisob kitob qilasiz. Jilezlarimiz yarim kvadrat jilez ketgan 180 ming so'mlik jilez. Ugalok, ugolnik 6 metr, almatroy 7 metr. 8 metr. Almatroy plus minus elektrod balgarkada xuddi shunday xizmat haqlari ham bor. Bu yerda qum, tosh qolgan xizmati va kafelni klay. Tak 16 kvadratga 7 xalta kafelni klay ketdi. Eleron klay 35 ming so'mdan dalni mana. Ugaloklarimiz 20 ming so'm, 18 ming so'mdan 2,5 metrlik i mana u belidagi ko'rib turganmisiz, mana ugalogimizda 1,2,70ligi 85 ming so'm sotilyapti do'stlar. Bu sal qimmatroq. Endi qo'ysam bo'ladi, qo'ymasam bo'ladi. Mana polini g'ishtini poligam olmishga olmish kafel yotqizdik. Bu ham Matvey kafel, umuman tayirmaydi. Ayoq mana ko'rib turganmisiz, tayirmaydigan kafeldan qo'ydik bu yerga. Mana bu tomon sokullari soklovoy kafel bo'lgan. Xullas mana shunday holatda o'choqlarimiz bitdi do'stlar. Xudo xolasa yaxshi kunlarda Amarakan xonadoniga xizmat qilsin. Endi bu asosan unchalik ko'p shaharda qilingani uchun ko'p ishlatilmaydi. Sezonda i to'ylarda yaxshi kunlarda xizmat qiladi i kompot, zerovor, zerovoy shunday narsalar, tamat yopadi deysiz, qishloqchilik i shaharchilik i baribir hovlida qilinadi. Kompot deysiz, boshqa deysiz, o'sha ishlar uchun qo'yilyapti bu o'choqlar. Ham o'tinga, ham gazga mo'ljallandi. İşlerimizga o'zingiz baho berasiz. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike. Savollarni kommentariyada yozib qoldirasiz. Kim agar murojaat qilmoqchi bo'lsa, pastda mana Telegram, WhatsApp nomerlar chiqyapti. I O'zbekiston nomerlarini ham yozib qoldiryapmiz. Bemalol murojaat qilasizlar. Surxondaryo bo'yicha qo'ldan kelgancha vaqtimiz yetguncha qilib beryapmiz. Endi ulgurmaganimiz sal uzoqroq joylarga ulgurmayapmiz. Qolgan viloyatlardagi Andijonda, Farg'onada, Namanganda ustakalar bor. Agar Qashqadaryoda, Toshkentda xuddi mana shunday ishlar qiladigan ustalar bo'lsa, bemalol menga aloqaga chiqsalar, bemalol ish bilan ta'minlab turamiz. Chunki Toshkent, Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro shu tomonlardan juda ish ko'p chiqadi. Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkentdan bor qilishyapti, Andijonning ustakalar bor. Shularni nomerini berib, shularga ishni o'tkazyapmiz. Uy egalariga ham, ustakalariga ham qulay tushyapti bu. Va so'kullari bu tomon polni korka bo'lgan, mana fasadlari hammasi travertin bo'lyapti. Xudo xolasa bundan keyin 1-2 kunlik ishlar qoldi. Travertinni narxlari, kvadrati, urishi hammasini ham narx-navosi bilan bitta video qilamiz i korkani ham sizlarga video qilishga harakat qilamiz. Hozir sal ishlar bitib qoldi, bu yerdan uni ham harakat qilib so'ragan obunachilar uchun korkani narxlari i agar xohlasangiz sexda o'ziga ham borib miramir shularni hammasini ham narxlarini chiqarishga harakat qilamiz vaqtga qarab. Hozir endi mana shu ishlarni qilayotganimiz sababli ko'p ishlarga ulgurmayapmiz. Chunki YouTube kompaniyasi pul to'lamay qo'ygani uchun faqat hozirda bor kuchimizni mana shu zakazlarga biriktirib hozirda tirikchiligimiz shuni ustidan bo'lyapti, ustachilikdan, YouTube'dan. Shuning uchun YouTube bilan ko'p ishlay olmayapmiz. Mana mikrofonlarni ham endi narxlarini bilmayman, lekin juda chiroyli mikrofon ekan bu ham. Xullas, barchaga rahmat. Bizni kutishda davom eting, kanalimizda obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Hammaga rahmat. Olib olamiz, xudo xolasa. Bir tane daha bakalım ya. Şu bir tane daha bakalım.
Bu kunga shunday bo'yicha. Birish beraman. Qo'l etamiz bor. Suvga kuzda aslan nima qildingiz? Ko'rib. Qarchiga qaynatsa bo'ladi.